İctimai tarmoqlarda Lacetti rusumli 01N089PB davlat raqam belgili avtomobil haydovchisi yo'l harakati qoidalarini qo'pol tarzda buzgan holda driftlar qilib, yo'lning qarama-qarshi harakatlanishi mo'ljallangan tomoniga chiqib harakatlanganligi aks etgan video tarqaldi. Video yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv olib borilib, 2001 yilda tug'ilgan haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5 moddasi 2 qismi tartibida bayonnoma rasmiylashtirildi. Ma'lumot o'rni ushbu qoidabuzarlik uchun bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobari miqdorida jarima jazosi belgilangan. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda Lacetti rusumli 01009EAA, 01U974MB hamda 65510AAA davlat raqam belgili transport vositalariga ruxsat etilmagan chiroq mayoqcha, ya'ni migalka o'rnatilganligi aks etgan videolar tarqaldi. Videolar yuzasidan hududiyligi bo'yicha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv olib borilib, haydovchilarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 127 moddasi 2 qismi tartibida bayonnoma rasmiylashtirildi hamda transport vositalari ushbu kodeksning 291 moddasiga asosan vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Ma'lumot o'rni ushbu qoidabuzarlik sud tomonidan ko'rib chiqilib, o'rnatilgan qurilmalarni musodara qilib, fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobaridan 3 barobarigacha, mansabdor shaxslarga esa 3 barobaridan 5 barobarigacha jarima solishga sabab bo'ladi. Barcha haydovchilardan qoidalarga rioya qilishlarini so'rab qolamiz.